O go'zal, saxa ko'zlaring feruzaga o'xshaydi. Qo'ysangiz desizchi, meni uyatyapsiz. Bo'ldi, endi yuring, uyga boramiz. Hozir mana qo'limni beraman, qo'limni ushlab olasiz. Такой bo'lib ketamiz, mana shunaqa. To'xtang, bo'lmas ekan, o'xshamas ekan. Ketdik, короче, tezroq uyga boraylik, maza qilib dam olamiz. Kelyapsizmi? Va, yaramas. Nima qilganing bu? Kechirasiz, bilmasdan tegib yuboribman. Братан, savol yurishni o'rganib oling, xo'pmi? Voy, nimaga meni ustimdan kulyapsan, yaramas itvachcha? Yordam beringlar. Стоп, стоп, man sizlarni oktagon ligaga taklif qilaman. Bir-biringlarga вызов tashlanglar. Alo, bu senmi? Ha, bu men, Gigachat. Men seni oktagonga chaqiraman. Yo'q, men seni chaqiraman. Yo'q, o'zing kel. Meni ishim bor. Yo'q, men ham bormayman. Meni ham ishim bor. O'zing kel. Yaxshisi oktagon ligani shu yerga chaqiramiz. Men ketdim, olib kelay. A few moments later. Voy, Reddi, nima qilyapsan? Oktagon liga quryapman. To'xta, to'xta, u bo'lmaydi. Hozir pastga tushib olay, ko'rsataman. Sanlar zo'r joyga olib boraman. Hozir taksi заказ qildim, kelsin, birgalikda ketamiz. Hozir kelib qolsa kerak taksi. Mana уже kelib qoldi, mana keldi. Ketamiz, давай. O, sekinroq hayda, Reddi, o'lib ketamiz-ku. Tentak, sekinroq hayda deyapman men senga axir. Bo'ldi, tinchgina men shu yerda tusha qolay, sen borib mashinani парковка qilib kelgin. A, mayli, mayli, tezroq kelmasan, kutib o'tirmayman bu yerga. Hozir bu yerda nimalar bo'lyapti ekan? Oho, muncha tomoshabin ko'p bu yerda. Ha, men ham yetib keldim. Sen piyoda yugurib kelyapsanmi deyman, gigachat. Ha, endi mashinada joy bo'lmagandan keyin shunaqada. Ha, shunaqa, shunaqa. Oho, chaqmoq magvinlar ham bor ekan. Bizni jangimizni ko'p kishi kuzatar ekan. Так, hozir to'xtab tur. Reddi qani, bizga Reddi kelib turib hakamlik qilib bermasa qanday jang qilamiz axir? Men seni shunchaki qovurib yuboraman, tushunyapsanmi axir? Ha, qayerdan qovurasan? Kuching yetmaydi, братишка, menga. Men seni boru bitta urib turib yerga yopishtirib qo'ya olaman. Ha, qayerdan unaqa qilasan? Kuching yetmaydi menga, tushunyapsanmi? Ha, yo'q, shunaqami hali? To'xtab tur, hozir jang boshlansa ko'rasan. Bor uzoqroqda o'ynab tur. Sen o'zingcha mani yonimga kelib shamol qilyapsanmi qo'ling bilan bilmayman. Ha, короче, hozir boshlaymiz jangni. Давай, jangni boshladik unda. Ladies and gentlemen, xullas bugungi oktagonda voy, oyog'im. Bugungi oktagonda sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Xush kelibsizlar hammaga. Assalomu alaykum. Bugun Jo'xa bilan Gigachatni jangini ko'ramiz. O'ng tomonimda Jo'xa, chap tomonimda Gigachat. Ana endi o'ng tomonimda Gigachat, chap tomonimda Jo'xa. Xanim bilan masalan bizani jangchilarimiz turibdi, o'zi turibdi, yana turibdi. Xullas, bo'lmasam sizlar hozir salom alik qilib face to face qilib turinglar. Bo'lmasam jangni biz boshlaymiz. Давай, давай, boshlasak boshlaylik. Ko'ryapsanlarmi, meni kuchim ko'p. Давай unda biz jangni boshladik. Давай, давай, boshladik, boshladik. Hozir давай jangni boshlaymiz. Gigacha, tayyormisan братишка? Ha, men tayyorman. Давайте. Так, birinchi raund ekan, ko'ryapsanmi? A, yo'q, ko'rmayapman, ko'zim ko'r meni. O, такой qiz ekan a. Oy, tentak, ko'zingni olaytirma. Давай, biz jang qilishimiz kerak. Biz yomon maqsadda kelmadik. Давай, hozir men seni birinchi o'ldiraman. Tushundingmi? Ha, men seni o'ldiraman. Ha, to'xtab tur, to'xtab tur. Hozir men seni o'ldirish qanaqaligini ko'rsataman. Hozir, qara, qara. Umma, sochilib ketding-ku yer bilan bitta bo'lib. Juxa Gigachatni soch yubordi, azizlar, mana yigitni arrginadi. O'lganim yo'q, lekin yomon og'ridi, Jo'xa. Nima bilan qattiq turding? Men sen bilan urushmayman endi, men ketaman. Men mana shu yerga o'tirib olaman, men sen bilan urushmayman. Sen g'irromlik qilding. Bo'ldi, sudda tur, yig'lama, bo'ldi, мужик bo'l. Birinchi raund Jo'xa yutdi. Qani endi navbat ikkinchi raundga. Endi mendan ko'rasan yaramas. Ma. Sen qayoqda uryapsan? Havo uryapsan? Men bilan urush, menga qarab urishasan-da. Ma. Voh, voh, voh. Yomon qattiq turding lekin to'xta, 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 to'xta. Oy, qayoqqa ketyapsan? To'xta. Ma. Shunchaki chertib qitiqlab qo'yyapsan, lekin sen urayotganingni men his qilayotganim yo'q. Ma. A, sen qanisan, bu yoqdamisan? Ma, to'xta, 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 hozir och biqiningga uraman, yerga yopishib yig'laysan keyin. Ma. To'xta, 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 bo'ldi, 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 men taslimman. Voy, to'xta, qayoqqa ketyapsan, tentak? Qattiq uryapsan, unaqa emas, g'irromlik qilma. Voy, to'xta, sen axir gigachatsan. Sen gigachat bo'lib turib qochsang, g'irromlik sendan bo'ladi. To'xta deyapman. Urma, iltimos, yomon tegyapti. Voy, to'xta, sen gigachatmisan, men gigachatmanmi? To'xta deyapman. Ay, to'xta, to'xta deysam, uncha yetib ol undan ko'ra, yugurishni o'rgan. Voy, sen urishni o'rgan, men yugurishni o'rganaman keyin. Voy, mana bu muxlislarga teginyapmiz, to'xtab tur. To'xta. Kirib ol, мужик misan? Стоп, qanisan, tushunmadim. Ha, men ko'rmayapsan, shu yerda turibman. Ha, ma. Qalay, ma, senga ham, ma. Ey, to'xta, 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 bo'ldi, bo'ldi. Voy, voy, oh qo'lim, oh qo'lim, to'xta, qo'lim chiqdi shekilli. Ha, unaqa degan narsa yo'q, ma. Voy, jinnimisan? Normal urish. Ah, oh, Ah, ah, ah. Ha, qalay bo'ldi? Endi yotasan-da mana shu yerda. To'xta, to'xta, men turib olay, мужик bo'l. Men seni kutgandim axir. Ah, qalay bo'ldi, брат? Нормально, нормально, lekin texnikada ishlash kerak. Sen uni oyog'idan chalib turib, yiqitib turib ustiga o'tirib olishing kerak. Seni govdang katta, u o'lib qoladi. Ma, suvni ich. Ah, hozir. Ah, voh, voh, mazza qilib. Bo'ldi, boshqa ichmayman. Ha, olib kel idishni bo'lmasa olib qo'yaman o'zim. Короче, ochmiqini ko'rish kerak. Tushundingmi? Ochmiqini ko'rsang, uni ochmiqini och-ku. Och bo'lgani uchun ham ochlik o'tib keyin och qolib qoladi. Nima deganingiz u? Короче, ochmiqiniga ursang, ovqat yegisi kelib qoladi demoqchiman. Ha, tushunarli, tushunarli. Bo'ldi, gap yo'q. Rahmat sizga от души, братан. Janob Rederb, hozir menga nima qilishni maslahat berasiz? Axir uni nima qilib bo'lsa ham yengishim kerak. Chunki yengmasam u meni yengib qo'yishi mumkin. Voy Jo'xa, biz seni bu yerga olib chiqdik nima uchun? Chunki mahoratingga, kuchingga ishongandik. O, ana u tepada o'tirganlar ancha, qaytaraman, ancha pul tikib qo'yishgan. Agarda yutqazishsa, judayam xafa bo'lishadi. Shunda bittagina meni emas, seni ham boshing ketadi. Men esa bunday bo'lishini chin ko'ngildan xohlamayman. Birinchi navbatda o'zim uchun. Shunga mana buni olda ichib ol. Bu kuchingga kuch qo'shadi. Lekin hech kim sezib qolmasin. Ja haddan oshirib yuborma. Endi esa давай. Ha, qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Lekin ular pul tikib qo'ygan bo'lsa, bu juda ham yomon degani. Axir bilasiz, men qimorni yomon ko'raman. Mayli, lekin imkon qadar u bilan kuchliroq urushishga harakat qilaman. Agar bu dori menga yordam bersa, men uni aniq yo'q qilaman. Да, rostdan ham aniq yo'q qilaman. Unda men jangga kirishishni boshladim. Siz esa meni qo'llab-quvvatlab turing. Jo'xa, jang qilishga tayyormisan? Ha, men tayyorman. Lekin sen tayyorga o'xshamayapsan. Chunki menda juda katta qudrat bor endi. Yo'q, bizni jangimiz axir bunaqa bo'lishi kerak emasdi. Qanaqa bo'lishi kerak edi? Sen qochib yuribsan, men quvib yuribman. Biz jang qilmoqchi edik. Quvlashmachoq yoki berkinmachoq o'ynamoqchi emasdik. Tushundingmi? Yo'q, meni qo'yib yubor. Yo'q, seni qo'yib yubormayman. Sen mendan ko'rasan. Esingdami? Sen video boshida mening yelkamga turtinib o'tib ketding. Lekin men sendan kechirim so'ragan bo'lsam-da, sen meni tinch qo'ymading va oktagon ligaga chaqirding. Endi esa chidaysan. Yo'q, qo'yib yubor. Yo'q, qo'yib yubormayman. Mana qo'yib yubordim. Ah, yaramas, men belim sindik axir. Ha, senga bu ham kam. Nima deganing bu axir? Sen esingdami? Aholini qanchalik darajada qiynaganing? Ha, men shunchaki ularga o'z kuchimni ko'rsatib qo'ymoqchi edim. Ha, lekin sen ularga zo'ravonlik qilding. Ah, bo'ynini qo'yib yubor. Yo'q, sen qilmishingga yarasha jazo olishing kerak. Yo'q, qo'yib yubor, bo'ynim og'riyapti axir. Yo'q. Sen bu azoblarga chidaysan. Yo'q, meni qo'yib yubor deyapman. Men ah, bo'ynim. Ah, yelkam og'riyapti axir. Ha, esingdami? Xuddi mana shu yelkalar mening yelkamga teginganda men sendan kechirim so'ragandim. Lekin sen esa meni jangga chaqirding. Endi esa chidab tur. Yo'q, Jo'g'a, qo'yib yubor meni axir. Mayli, qo'yib yuborish kerak bo'lsa qo'yib yuboraman. Mana. Ah! Ah, nima qilganing bu, Jo'xa? Sen g'irromlik qilyapsan axir. Yo'q, bu g'irromlik deyilmaydi. Bu kuch deyiladi. Bu kuchni esa menga Rider berdi. Sen esa bor yo'g'i oddiy gigachatsan. Ah! Ah, meni kechir, Jo'xa. Men pushaymonman. Yo'q, pushaymonlik shunchaki kechirim so'rash bilan bo'lmaydi. Sen pushaymon bo'lganing bilan, lekin qilmishingga yarasha jazo olmading. Aholi, ko'rib qo'ying. Endi oramizda gigachat yo'q va sizlarga hech qanaqangi ortiqcha zo'ravonlik, qo'pol harakatlar qilmaydi. Sizlar esa endi ozodsizlar. Albatta, qishloqdan gigachatni gumdon qildim. Nafaqat qishloqdan, bu dunyodan удалить bo'ldi. Endigi nishon kim bo'larkin? Albatta, taxmin qilib ko'ring.